Assalomu alaykum hurmatli do'stlar hamda YouTube kuzatuvchilari. Bu safargi video roligimiz Kara Jikecha, ya'ni yuklarni ko'tarish uchun moslashtirilgan turli xildagi karalarni sizlarga taklif qilamiz. Bu karalarda 3 metr, 4 metrgacha bo'lgan balandlikka yuklarni 2 tonna, 3 tonna yuklarni bemalol ko'tarilishi mumkin. Hammasi elektrikski. Karalari salarka bilan ishlaydigani ham bor. Keyin telefonga o'xshab zaryad qilib turib, zaryad bilan ishlaydiganlari ham bor. Bu yerdagilar hammasi zaryad bilan, tok bilan ishlaydigan karalar ekan. Birma-bir narxlari bilan tanishib chiqamiz. Nech metr balandlikka ko'taradi? Nech tonna yuk ko'taradi? Hammasini bilishga harakat qilamiz. Biz bilan billa bo'ling. Sog' salomat bo'ling. Ha, iron goyo? Ton. Ega 1300 man won. 1300 man won? Ne. Bu degeni 10.000 dollar ekan. 10.000 dollardan ozgina o'tar ekan. Niye chigan chik chungjon hayada yo? Chungjonun niye chigan dewan? O'tan yodal chigan dem hayada yo. Yodal chigan 8 soat zaryad qilinar ekan. Hana chungjon ham achib iron ham chungjon da deysa. A, ne ne ne. Kechda zaryadga tiqib qo'y, berta bilan olaverasan deydi. 8 soat. Sajangnim. Kitab ego noppiga. Olmana olla qalsiz. 3 metr. A, mana oldi 4 metrgacha chiqar ekan. Jikecha. Karasiz jikecha. Kara. Ego, miot ton olla qalsiz. 2.5 ton. 2.5 ton dirilsiz yo. A. 2.5 tondan ko'tarar ekan mana karamiz. Yen 1500 man. 1000 man won. 1000 man elde. Aa. Aa. Ha? Elektronik. Hammasi elektronik ekan. 3 metr. 3 metr yo. Aa, bu 3 metrga ko'tarar ekan balandligini. Ashaydan yuk ko'tarib turib. İton kaçı dırılsız ya? İton? 2 tonnanı 3 metreye kötere vererken bu karamız. Çon pek manuan. Demek 9.000 dolar atrafı deyken. 8.500, 9.000 dolar. Ama işte yani ne var? Bunlar kayıta kraskalanıptı. İga palyasa ya? Ya. Gümegi olmayı ya. Çok büyük man olsun kallası. 8.500 dolardan satıptı. Bu eski hammesi karaları Toyota. Eski karaları başkattan kraskalap çıkıptı. Yangi balonlar koyuptı. İçilerini yan top tozakalı başkattan kraskalap. İki de satılıptı. Yangi veripti. Bacım İran konun gümü hago şüpümüyon. İrak taşı suri hecaya. Animiyon. Aa hecaya. Gümegi kadere ikko? Aa. Agar sotib olmoqchi bo'lsangiz, bularni ham qaytadan yangi balon qo'yib turib, mana bilan bir xil qilib qo'yib berar ekan. Qaytadan kraskalab shu holat ko'p kelib berar ekan. 8.500 dollar o'sha pulni ichida. Hozir turganlari Jail chagungo otdango yo. Igo, chigim tugeman isayo? Jail chagungo? Ee. Chagungo 1.5 ton irango. 1.5 ton. İran götürüyor? Ya, İran götürüyor. Aa. Ben küçüğü yok mu balon ne ya o üstüne kabul edin? Hayır, daha farklı çoğu. Aa. Aa, balonların almıştır bir arka. İki olmayı ya. Gubek manuan. Bu 7.500 dolar eken. 7.500 dolar. Küçükini. Nargılaya karaganda küçükini. Yo, noppiga 2 metr qatchi bo'lgayo. 3 metr. 3 metr yo. 3 metrgacha ko'tarib berar ekan oldini. Ilchom 10 ton. Ilchom 10 ton durulsizda yo. Ilchom 10 ton. Ilchom 10 ton. 1.5 tondan 3 metrga ko'tarib berar ekan.
Ana da boş içeler var ekan. Ha, mana zavodda ichida mini yuradiganlar ekan-a. Balonni qara. Kichkina. Ha, buni tikka turib mindilar ekan-da mashina qilib-a. Mana ruli ekan, maydan boshqariladi. Yengilmi? Ha, yengil ishlagi. Ha, orqasida baloni o'rtada ikkita baloni bor ekan buni. Sacan mı koyo? Nopinin Samet'a. Samet'a kaç yolla kayo? Kilosunu yo? Olma çimil durumsun. 1.5 ton. 1.5 tondan 4 metre kop çıkartken bu. Ne ne ne, algısa ya. Kaç yok ya? Yük pek mi non? 6 milyon bu ise 4.5 dolar eken. 1.5 tondan 4 metre kop çıkardı. Bana maydan. Çuncon. Maydan zaryatlanadı. İran kotları yodol şigan çuncon hago miyot şigan doğan silsi ise ya. Tindirmasdan ishlatsangiz bir kun. Damolib ishlatsangiz 3-4 kunda bitta zaryad qilar ekan. Qaysi bir firmalarga kerak bo'lsa, Koreyadan shunaqalarini olib ketish mumkin. Turli tumani bor. Sog'-salomat bo'ling, biznesmen bratallarga yuborib qo'ying. Nimadir ish boshlamoqchi bo'lsa, shunday karalar, shunday jikechalar kerak bo'lsa, bemalol Koreyadan yoki boshqa davlatdan chaqirishlari mumkin. Kamsamnida sajangnim. Ida serop ekan, ko'p ekan. Bitta narsani olib qo'yaylik endi. Sotilgan mahsulotimizni hozir yuklab olib ketadi. Bunu kurtarırlı şimdi para. Yana bir narsa, koreys tilini bilgan aka-ukalarimizga
Kars tilini unday gapirarkansan, bunday gapirarkansan, xato gapirarkansan demang. Sababi 3 oy davomida koreys tilini o'qib Koreyaga kelganman. Liboy kars bilan o'zimni sohamda bo'ladimi, boshqa mavzu bo'ladimi, bemalol muzokara olib, o'zimni gapimni tushuntira olaman va uni gapini tushuna olaman. Qandaydir talaffuzlarda xato bo'lishi mumkin. Lekin gapni mavzuni mohiyatiga e'tibor bering. Uzat kamaz oldini ko'tarib, orqasini pastga tushirib beradi yuklash uchun. Maqsad Koreyadagi narxlarni bilish, haqiqiy haqqoniy narxlarni bilib berish. O'zimizda konteyner xizmati yo'q, lekin konteyner jo'natadigan ko'p firmalar bor, o'shalar orqali xohlagan narsangizni oldirishingiz mumkin o'zingizni davlatingizga qandaydir ish boshlash uchun. Janubiy Koreya yaxshi davlat, sayohat qiladigan joylari ko'p. Koreyslar oqko'ngil, yaxshi inson. Koreyada yurgan sayohat bob yerlarda yurganlarimni 1 minut, 2 minut har videoni oxiriga qo'yib ketaman. Koreyaga kelgandek bir tasavvurga ega bo'ling. Rahmat. Pult bilan boshqarilar ekanda. Pultini bitta ezib qo'ysa, uje kamas asl holiga qaytadi. Texnikani qarang. Buni hozir endi bir-biriga boylab, rushnoyni tortib o'tib ketadi. Sağ salomat bo'linglar. Jiketchalardan, karalardan foydalanib kimlargadir ish bersa xursandmiz. Mana jiketchalari akkumulyatori. Karalar. Yoniga kartonlari qo'yib, akkumulyator qo'yib chiqibdi-da. Hammasi ilm. Ilm asosida shu darajaga yetadi. Shuning uchun yoshlar ximiya, fizika, matematika, yo'lshimi gungbu hasa ishlagan karallar edi. Zavodlarda ko'p ishlaydi. Balonlarni qarang. Balon yo'qolib ketguncha ishlaydi, o'sha diskasi qolguncha ishlaydi. Mana mana. Diskasi qotdi mana ya. Sağ salomat bo'linglar. Keyingi roliklarda ko'rishguncha o'zingizni va atrofingizdagilarni ehtiyot qiling. Yangi qo'yibdi buni oldin yo'q edi. Ya qo'ysin qilmasak ham. Mumkin. Fotolamadim.
Bo'l, rahmat.